qilib biz bu odamga savol beramiz. Bu yerda hozir Navoiy bobomiz issiqxona nonlar yapyapti. Demak, Navoiy aka hormang. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ommisiz? Ommamiz rahmat. Allohga shukr. Mana shu yoqda charchamay. Xalqqa xizmatini qilib, ha? Inshaalloh. Charchamang. Bu Navoiy aka kuniga endi bu nechta nonlar yopilyapti? Hozirgi kunda 250 ta 300 ta non ketyapti. Ana 250-300 ta nonlarda Navoiy akamiz mana shunday xalqqa yetkazib beryaptilar ekan. Charchamang, nima bo'lganda ham. Endi Zilolaxon, qani bir savollarimiz bormi Navoiy akaga ham? Bironta boshni qotiradigan savollarda. Ha, mana o'zim beraman. Qarang, Navoiy aka. Shunday savolimiz bor. Qozog'iston O'zbekiston chegarasiga samolyot kelib quladi. Demak, vafot etgan insonlarni qayerga ko'mamiz? Qabristonga. To'ppa-to'g'ri. To'g'ri javob berdilar Navoiy akamiz. Demak, Navoiy aka, bu mana shunday mana issiqlarga kirib chiqasiz. O'zi mana bu yoqda havolar isib ketyapti, Zilolaxon, to'g'rimi? Havolar isib ketyapti. Bu qiyin ish emasmi? Yo'q, chidasa bo'ladi. Shuni o'rganganmiz, shuni o'rgatishgan bizga. Yaxshi. Chidasa bo'ladigan ish. Yaxshi. Demak, bu mazali nonlarda biron bir siri bormi oshpaz aka? Yaxshilab mehr berib chiroyli sifatli chiqarish. Yaxshi. Yaxshi. Bu Navoiy aka, mana shu yoshlarimizga nima maslahat bergan bo'lar edingiz? Vaqtlarini zoya o'tkazmasdan kasb hunari bilan shug'ullansin, o'rgansin, yaxshi o'qishsin. Kelajakda asqotadi, foydasi bor. Mana aka. Ha, nima bo'lganda ham aziz do'stlar, mana Navoiy akamizdan ham maslahatlarni eshitdingiz. Zilolaxon, biron gapingiz bormi? Biron fikr bormi? Mayli, hech qisi yo'q. Hali o'quvchilarimiz yosh, lekin albatta kelajakda ular ham mana shunday bundan-da ajoyib, Xudo xolasa, videolar, kadrlar va savollarni beradi degan umiddamiz. Mayli, Navoiy aka, sog'lik, salomatlik, ishlaringizga rivoj tilab qolamiz. Rahmat. Sizlarga ham sog'lik, salomatlik. Bizni ko'rib turgan insonlarga qani ikki og'iz bir so'zlaringiz. Hammalariga sog'lik, salomatlik. Mana bizni kafemizga, G'ulza kafesiga kelinglar, taomlaninglar.